ajina ruhlardan qo'rqsangiz bu videoni o'tkazib yuboring. Bu voqea meni o'zimda bo'lib o'tgan. Qishloqda turardik, 24 soatlik katta uyda. Xullas bir kuni hech kim yo'q, o'zim qolganman. Yonimda kuchugim bo'lardi, Chapa laqabli. Xonada televizor bo'lardi, disk anaqa bo'lardi, DVD bo'lardi. DVD ko'rgani kirmoqchi bo'ldim. Xullas eshigini shundoq ochdim. Eshigini ochsam, to'g'rida kinoyimni o'sha bolasini beshiga turardi. Eshikni ochib kirdim, eshikni ochib kirsam, beshikning yonida oppoq kiyimda, sochlari yoyilgan, sochi yuzini yopib turgan bir ayol o'tirgan. Hozir ham qo'rqib ketaman eslasam. Xullas qotib qolganman uni ko'rib. Faqat ko'zini sezganman-da, yuzini umuman ko'rmaganman. Ko'z nigohi sezilib turardi. Bir qancha turganimni eslolmayman ham, chunki bilmadim, ancha turib qo'yganman, muzlab ketganman. Keyin itim kelib oyog'imni tishlashni boshlab, tortgan, shimimdan tortishni boshlagan. O'zimga kelib qochganman. Ozgina bet qo'lim yuvib o'zimga kelganman-da, keyin itimni yetalab kirmoqchi bo'lganman. Qani, nima bor ekan? Itimni yetalab yonimda olib kirganman. Ya'ni eshikni ochib kirganman. Kirsam hech kim yo'q. Eng qizig'i, ana o beshik hali ham tebranib turgan edi. Endi bilmadim, meni ko'zimga ko'ringan desam, beshik tebranishi mumkin emas. Sizlarda ham shunaqa holat voqealar bo'lganmi? Yozib yuboringlarchi. Agar qiziqarliroq voqea bo'lsa, direktdan yozsanglar, video qilib chiqishga harakat qilaman.